Assalamu alaikum qarindoshlar. Men hozir boshlanib bo'ldi deyman. Men kechirsizlar bek nima debek nima o'tadi-ku. Hurmatli qarindoshlar, biraz nimalar kirib olsin. Qarindoshlarni biraz saqlay. 20 sekund saqlagandan keyin boshlayman inshaalloh. Qarindoshlarım kirib bo'ldi. Assalomu alaykum hurmatli qarindoshlar. Mullaning shu vaqti xayrli bo'lsin. Men bugun biraz jiddiylam, qisqalam bir naq maydon qilishga majbur bo'lib qoldim. Bir naq maydon qilib, shu hozir bo'layotgan ishlar to'g'riliq tezlam bir ko'z qarashlarimizni namoyon qilib o'tishni, bir xalqqa bir o'rtoqlashib o'tishni to'g'ri ko'rdim. Shunga oldi bilan birinchi nuqta bu Qozog'istonda naytımı ciddiye aldı bir siyasi ahvallarının özgürüşü meydana geldi. Şunun için biz hem de Kazakistan'daki barlık qarindoshlarimizni Allah'a amanetteymiz ve barlık qarindoshlarimiz özüge dikkat qilishini ve her yerde bexatar bo'lishini umid qilamiz. Allah hammamizni her yerde aman qilsin. Kazakistan'daki barlık qarindoshlarımizga Allah sabır versin ve aman bo'lsin. Andaki ikincisi qarindoshlar, hazır hammalar bilgin oladek bir imza kampanyası bir hareket ilib beryapmiz. Bu hareket hazır biz o'ylagandimmi yaxshi tariqada taraqqiy qilib menyapti. Yaqinda ikki tashkilot qo'shildi, buni hammalar bilasizlar. Onun ikimiz bilan qo'shildigan tashkilotlarga aloqa qilishyotganlar bor. Andan keyin imzo sonimi bugun 3500 dan oshdi. Şunun için hem de bu imza doğrusunda ben kısaca yani bir düşünce bir versem bulduk. Çünkü hemenler bilgendek bu imzadan bir aram boğan, bu davanın monopol kıp doğan, diktatör monopolçu teşkilatla erhil yalgan veya ki hata uçurlarını taktıp bu imza hareketini karlaşka uğrunuvatıdı. Bunu hemimiz görüvatımız. Şunun için bu imzanı ben bir kaydedim bir şehriyle versem qarindoshlar. Hazır Şarkı Türkistan meselesi de uzun yıllardan beri davamlaşıp gelayotgan bir monopolçuluk karşı bir ıslahat hareketi başlandı. Bu ıslahat hareketini men başlamadım ya ki biz başlamadık. Bu ıslahat hareketi yani bu monopolçuluk karşı yaşlarının tuncu avazını çıkarıp bu nersi hata bu yerde bir meseleler varken de özünün fikrini oturup koyuşunu 2018 yılda Salih Xudayar qarindoshimiz başladı. Bazı qarindoshlardan kelgan fikrlarda Salih Xudayar chiqqan vaqtida sizlar Salih Xudayar yalnız qolib qoldi. Sizlar shu vaqtda yenidi to'mdinglar degan fikrlar bo'ldi. Ben bu fikrga qo'shilaman. Ya'ni biz u vaqtida texi yenitdik. 2019 yil oxirida tashkilot qurildi. Shuning uchun Salih Xudayar qarindoshimiz chiqqan vaqtida haqiqatan aslida şu başlanış bilenla şu surette minip ketişi kerak edi. Ama biz tek teşkilinip bulanmağaşqa vaqtda çıkıp yine de turanmadık. Ama hazır o islahatның hazır bu boluvatkan bu monopolçuluktan qutulumuz deydigan bu hareket şu Salih Xudayar başlagan aşı bir dolqunның yaşlarının şunun axirini davamlaştırıp menyapmiz. Yani bu dolqun 2018 yılda resmi başlanğandı. Hem de bugün o yeni bir kademge kurduk bu imza hareketi. Yani bu imza hareketi qarindoshlar. Bunun ehmiyeti intayin çoğun ki yani bir teşkilatның hiç qanday saylam qilmay turib, hatta bazılar bu saylam qildik, sen ne dedin deganlar bor. Kanadada piknik o'pdi qarindoshlar. Saylamda piknik chaqirib, o'sha saylam qildi. Va har qaysi davlatlarda turayotgan qarindoshlar özünler turayotgan davlat qanday saylam bo'lganini bilasizlar. Yani qo'shdan aqnashlik saylam. Shuning uchun saylamsiz holda bir tashkilot biz ham sizga vakillik qilamiz degan shaklda chiqib, bizning asli Sharq Turkiston deb menyapotgan masalani burmalab va buni monopol qilib, o'zidan boshqa hech qanday odamning gapirish yoki bo'lmasa fikr berish yoki bo'lmasa hattoki Salih Xudayarni ben ötkende dedim bir stratejiye yığına bağında ben Salih Xudayar'ın qaysinglar çaqdinglar deb hammasini oldida so'rsam dolqini hisoblandim Ömer Qanat deb javob berdi.
bu özüdün başka teşkilatlarının yolunu kesadigan, bu teşkilat qarta, bu imza toplaş hareketi qarindoshlar. Xalqning yana bir ovozi bor ekanligini dunyoga bildiradigan birdan bir meşru siyasi jihatdan asosi va birdan bir narsa. Ya'ni buna petitionlar toplandi, ya'ni siyasi ma'lum bir siyasi vaziyatni o'zgartirish uchun, xalqning ovozini yig'ish uchun bo'ladigan narsa. Shuning uchun bu tunji qitim bizning o'zimizning ichidan bo'lyotidi. Hamda buningga qarta har xil qaralash nimalari bor. Ammo u narsalar asqatmaydi. Endi yaqinda Dünya Uyg'ur Qurultayidan istifa bergan qarinishimiz bo'ldi, Nijat Turg'un apandim. Nijat Turg'un apandim bilan Ruqiya Turdush xonimmi o'zining Dünya Uyg'ur Qurultayiga bo'lgan ko'z qarashlarining o'xshamasligi va bu sababdan istifa berganligi uchun bir kunning ichida Xitoyning adimi ataldi. Ya'ni bu yerdagi siyosiy axloq mushinchilik. Ya biz ular mangsa, biz ular mangmasang, biz bütün toplardagi WhatsApp'dagi yana bir yerdagi kechursizlar ishlarimizni qo'yib etamiz, seni Xitoyning adimi qila olamiz yana. Bu qadar zo'magarlik, ushuqliq. Haqiqatan buni anglab ichindim. Chunki bu Uyg'urlarga vakillik qilamiz degan bir tashkilotda azroq saviya bo'lishi kerakdi, ammo u mu yo'q bo'ladi. Shuning uchun hamda Nijat Turg'un apandim bilan Ruqiya Turdush xonimning qo'sh tirnoqning ichida Xitoyning adimi bo'lganligini tabriklaymiz. Ya'ni Dünya Uyg'ur Qurultayining seviyesini ve ahvalini ulamı bir yaşagan bo'ldi, bir ko'rgan bo'ldi. Ondan keyin Nijat Turg'un apandim yana bir nuqtani dedi. Burun men ekranga chaqirgan Nijat Turg'un apandim chiqib javob bersin deb. Ya'ni Shvetsiyadagi To'g'liq Hamid qayrinishimizning iddaosi. Ya'ni bu qurultayning ichida Xitoyga ishlaydigan bir odam borki va bu tashkilotning ichidagi odamlar bu Xitoyga ishlaydigan odamni shuningdan yolurib, shuningga urug'chi qo'yimni qo'yib deb yolurdi ekan, shuningdan buyruq oladi ekan degan gapni Shvetsiyadagi Nijat Turg'un biladi, shu chiqib ekranda so'zli so'n degandim. Va Nijat Turg'un apandim chiqib so'z dedi, ya'ni buning rostligini, o'zining xabari borligini dedi. Hamda bir komediya, ya'ni kasbiy ko'tamichi, mening do'stim Dabshaqvali chiqibdi. İşençsizlik bormi? Bizda ishonchsizlik yo'qmi, bormi, yo'qmi deb. Bütün narsada Xitoy bilan bo'lgan aloqalarning hammani isbotni etib berdiqni birdan deyishni ochdik. Hamda eng oxirisi shu darajaga keldiki, Dünya Uyg'ur Qurultayining saylangan bir vakili yoki tanlangan yoki saylangan vakili Dünya Uyg'ur Qurultayining ichida Xitoyga ishlaydigan bir odam borki, buni biz bu ishda mening xabarim bor, isbotlarni ko'rdim, ovozlarni angladim. Dese yana buni ishonchsizlik bormi yo'qmi deb ko'tarimchilik qilgan nimasi bor bu ishning. Ishonchsizlik bo'lmamdi, ya'ni o'zining vakili chiqib buni deyapti. Shuning uchun qarindoshlar, bu Nijat Turg'un qayrinishimiz bilan Ruqiya Turdush xonimning o'xshash yana Xitoyning adimi bular hatto Xitoyga setilgandi. Shuning uchun bularni tashkilotdan qo'g'lidiq. Hatto hozir yengillari chiqyapti. Nijat Turg'un apandimlar muavir rais muhdaim bir nima bo'lib saylanmaganti, shu ochiqida buni qilyotdi deb. Hali klassik qadimgi zamonning ko'tarimchilik harakatlariga, gaplarga boshladi. Ularning hammasi quruq gap. Shuning uchun qarindoshlar, men ishini men Dünya Uyg'ur Qurultayidan bundan keyin texmi jiq istifalar chiqdi. Chunki bularni ko'rib, yana meydisi ko'tarib to'g'an bo'lsa, u odamlar benormal. Ama men uyadımı yana nurg'ulg'an normal odamlarning bosh kelgi ishini. Undan keyingi yana bir nuqta, men o'tganda bir materialni ko'rsatdim, ya'ni Sharq Turkiston Milliy Markazi vaqtida, Amerikada Sharq Turkiston mustaqillik masalasi nimaga kirib bo'lganda, Aqsaroylarga kirib bo'lganda, kongresslarga, Turkiyada Sharq Turkiston Milliy Markazining bir Xitoy bilan imzolashgan nimasini, yig'in xotirasini ko'rsatgandim. Onun da şu Xitoy demokratları bilan qanday hamkorlashish to'g'risidagi mazmunlar bor, to'rdan topsangiz ko'ralaysizlar. Ammo menga kelgan savol, eng asosiy nuqtadagi savol nima deganda material munosabatlik. Mushunaqa imzo qo'ygan 6 odamning ismini ko'ramidik degan qarindoshlardan eng jiq savol kelibdi. Savollarni retlasam 18 savol kelibdi. Shunga shu ismlarni men boshdan bir biraqli javob berib, opchi javob bergan shaklda mishada o'qib o'tishni to'g'ri ko'rdim. Yani material 1999 yılı Xitoy Demokratik Hareketi'nin vekili Shuwei bilan
Şərqi Türkistan Milli Mərkəzdəki 6 adamның imzası var. İmzalar şu qarindaşlar. Birincisi Muhammed Rıza Bekin, reis yani. Şərqi Türkistan Milli Mərkəzinin reisi. Ondan Seyit Tarancı, muavin reis. Ondan Abdülhakim İltabir. Yani Abdülhakim Baki İltabir. İcraiye Komitesi'nin reisi. Ondan Tursun Tarancı, Vatan Fondu'nun reisi. Yani şu maliye mesul edim ki. Ondan Hamid Göktürk, Teftiş Komitesi'nin ezası. Ondan Erkin Ekrem, Taşqi İşler mesulü. Yani o imza koygan 6 adam bula. Aşını sorgan qarindaşlar cevabım. Hoş, emdi hazır qarindaşlar. İmzağı anığı imza koyganlar kimler degan qarindaşlar hazırki isimlerini bir okup öttüm. Eşedin cevabını tapsanlar buldu. Emdi bu imza meselesiga qaytib kelsak, bu imza meselesi de hazır qarsanlar yeniçe tosqulluq yoki buni putlayman deydigan ishlar chiqyapti. Bunun birisi Şərqi Türkistanmı, Uyg'uristonmi degan jidalni yana qaytadan ko'tarib chiqdi. Men burun deganimda qarindoshlar, bu butunlay sunniy jidal. Sunniy yasab chiqilgan mushu Şərqi Türkistan meselesini, yani bir davlat meselesinin xalqaralashishning oldini to'sash uchun chiqarilgan sunniy jidal. Şuna bununla hazır, bunundan dikkat kılaylı, bunun bilen karımız bulunsun, imzaga merkezleşeyli. Onu dikin yeni birisi, on taraftaki qarindaşlarımız bu hazırki mevcut statikoga, mevcut çirek, hiç kanda demokratik erkinlik bulmagan, hiç kanda erkin sözleş erkinliğimi bulmagan, onunla karşı sözlegenlerini Xitay'nın edimi de ayıplayalaydıgan, bu çirek sisteme karşı, on taraftan teşkillanıvatkan yoki on tarafta bir araya kelgan teşkilatlarning arasından bir-birisiga saladigan işte gap so'zni qiladigan narsani boshlab bo'ldi va bundan keyin texmi avji oldirdi. Buni diqqat qilsak. Hozir qarindoshlar bu o'ng tarafninki, ya'ni mavjud statiko qarshi chiqqan nimaga öktüçülük qildigan vaqt emas. Hozir bütün diqqatimiz bilan imzoni to'playmiz. Bu imza birdan-bir vakili biz deb, bütün xalqimizdan birdan-bir vakili biz deb olib berib, avtonomiya olamiz deyotganlarning xalqaradagi birdan-bir degan mashruiyatini yo'qotdi. Mush imzo bilan tugaydi. Bundan keyin o faqat tashkilotlardan faqat birsili bo'ladi. Shuning uchun imzoga markazlashaylik qarindoshlar. Bu yerda ham deman rastın desem bu imzanın faaliyetiga, bu hareketga qatnashidi deb o'ylagan qarindoshlar qatnashmay, ya'ni ishongan taqdiki yatmay, biz o'ylamagan yerdan kuchab ketayotgan va biz o'ylamagan yerdan bu hareketga ajoyib aktiv ovoz qo'shayotgan qarindoshlar chiqyapti. Shuning uchun Mavloning hammasiga rahmat aytaman va shu o'tgan bir ikki haftadan beri to'xtamasdan buni tashviq qilib, xalqqa tushuntirib, eng nimidagi asosdagi tabangacha, eng tövanga tushib, ashadagi barliq qarindoshlarga buni tushuntirib, imzo qo'yishni ularga o'rgatib, ularga imzo qo'yishga yordam qilayotgan va buni tashviq qilayotgan qarindoshlarga ko'pdan ko'p rahmat aytaman. Hozir rastlansam u xalq bilan bo'layotgan suhbatlarning xalqni qo'zg'ash, buni tushuntirish to'g'risidagi ba'zi ovozlar, ba'zi narsalarni men topshirib oldim. Haqiqatan ta'sirlandim hamda. Haqiqatan bu xalq o'yg'aqkan, ya'ni 2 tane radyo, 5 hesab Xitoylar va ankin 10-5 muxbirlarni yig'ib radyo bilan bu xalqni aldab uxultib ketanmaydi ekan. Buni tushundim. Texmi aniq ko'rdim, ya'ni bu xalq uyg'onib bo'pti. Shuning uchun o qarindoshlarga men rahmat aytaman. Ve bu imzani biz 10 mingga emas, hatto 20-30 mingga aparayotimiz degan nima bilan ruh bilan tirishyotdi. Ularga rahmat aytaman va hozir 10 mingga yetadiganligiga hammamizning ya'ni 10 mingga yetadiganligini ko'rib bo'ldik hozirlam. Chunki burun ishonchimiz bo'lsa, hozirgi bu qarindoshlarning kuchayotgani va kuniga 200 dan 400 gacha bo'lgan ovozlarning qo'shilishi, yangi imzolarning, undan keyin imzada linkni basmagan qarindoshlar var. Ularninkini qo'shsak hozir 3800 ga berib qo'ygan bo'lishi mumkin.
Onun bir eskertüyde qarindaşlar. İmzanı koyup olgandan keyin il-xat adresinglarga bir link keldi, bir ulanma. Onu besip etmesanglar imza hesaplanmaydı. Şuna bazı qarindaşlar bu andikin ulanma biraz kechikib kelishi mumkin. Ya'ni mulozimetr bilan siz turayotgan davlatning orliqiga bog'liq, yoki mulozimetrning suratiga bog'liq, siz turayotgan davlatdagi internetning suratiga bog'liq. Ba'zida 5 minut, ba'zida 10 minutdan keyin beryotidi ulanma. Onadaki ulanma cho'qim xat sandiqining shu topshirib olgan birinchi sandiqiga kirmasligi mumkin. Sizning el-xat adresingizning bexatarlik tanlashlari bo'yicha ba'zida tunji qitim el-xat kelganda avtomatik el-xat kelgan narsalar axlat sandiqiga yoki junk yoki spamga kiritilishi mumkin. Shunga barliq sandiqlarga qarab baksanglar, ashada ham inglizcha ham uyg'urcha bir ulanma keldi. Shuni besib o'tishinglarni umid qilamiz qarindoshlar. Hozir 260 ga yaqin shu ulanmani basmaganlar bor texi. Uni qo'shsak, ya'ni 3800-3900 ga berib bo'ldi imzo. Va bununla kuchayotgan barliq qarindoshlarga rahmat aytaman. Haqiqatan ya'ni xalqning uyg'oq ekanligini shaxsan mening ko'zimga haqiqatan ko'rsatdinglar. Haqiqatan Alloh razı olsun hammalardan. Ondan keyin qarindoshlar, abay deganimdek bu imzo masalasi dunyoga yana bir tarafning bog'lig'ini, hammamizning o'lash-cho'lash indigenous people bo'lishga va Xitoydan avtonomiya olishga rozi bo'lib ketmaganligimizni isbotlaydigan eng muhim narsa shu. Biz buni 10 ming imzo isbotlab bo'lgandan keyin, ya'ni yana bir taraf borki Uyg'urlarda. Chunki bu ma'nimi qo'shib o'tay. Dolqun İsa efendim Amerikadagi savollarga javob bergan vaqtida mundaq bir gapni qildi. Bizde 44 teşkilat var bizden a'zo teşkilatımız dedi. Ameliyatda bu 44 teşkilatның 30 neçisi yalgan. Yalgan degenim o teşkilatlarning özünün xəbəri yox. O Dünya Uyğur Qurultayı bular bizden teşkilatımız deb yezib to'g'ri chiqarib vaqtidan ularning özünün xəbəri yox. Mesela Kanada Şərq Türkistan Cəmiyyəti Dünya Uyğur Qurultayının astidagi teşkilat emas. Ularning nizamnamasida biz mustaqil deb yozilib. Avustraliya Şərq Türkistan Cəmiyyəti bu mu mustaqil teşkilat özünün nizamnamasida. Şunun hatta Uyghur Tədqiqat İnstitutunu mu yazıbdı. Uyghur Tədqiqat İnstitutu mu özünün quruluş fəlsəfəsində biz mustaqil barlıq teşkilatlar bilan araliqni tən saxlagan bir akademik organ deb yazılgan. Şunun üçün bu özüge özü yezib bilib teşkilatlarni manchi teşkilat var bizning astımızda. Şunun üçün biz Uyg'urlarga vakillik qilamiz ve Indigenous People teşkilatı biz ve avtonomiya alımız degan bu teşkilatning bizga vakillik qilmaydi degan yana bir turkum xalqning chiqishi va ularning tashkillanishi bu Sharq Turkiston masalasining qaytadan maydonga chiqishi uchun bu intayin muhim. Shunga qarindoshlar, biz buni 10 mingga aprimiz ve 10 mingga bardig'ini hozir ko'rib bo'ldik. U yerga bordik yana to'liq ishonchimiz bo'ldi. Ondan keyin imzodan keyin nima ish qilamiz? Imzodan keyin bu imzo to'plangandan keyin biz hozir elchilarni avatishga boshladik. Bütün Sharq Turkistonning mustaqilchi taraflari bilan, tashkilotlari bilan va mush avtonomiya desa, nizomnomasiga o'z taqdirini o'z belgilash deb yozib olib, Uyg'urchada mustaqillik deb eg'izida, inglizchada avtonomiya deb yozayotgan mushu siyosiy ko'zbo'yamchilikdan, hatto xoinlikdan bu yeter biz to'ydoq degan tashkilotlardan hammasiga biz elchilarni avatimiz. Yani biz bunundan to'ydoq deyishning sharti, yani onun biz bunundan to'ydoq deganliklarning isboti bu imzo harakatiga tashkilot sifatida logolarni berish. Agar hozir o logoni bermasdan ertaga imzo 10 mingga yaqinlashganda biz keldik degan qarindoshlarni dalam bilan saray to'shib ketdi, o'ylay boshlaydigan ish va siyosat uchun. Shuning uchun bu aniq bo'lsin. Ya'ni ikki atning qaysi usti shuningga tikiman deb kutayotgan qarindoshlar bo'ldi, ammo buni hozirdan boshlab deb qo'yaylik, o'ylig'i boshlandi keyin. Shuning uchun hozir biz barliq shu tashkilotlar bilan hozir logosini berib mush harakatni birga mengib qilayotgan tashkilotlar bilan elchilarimizni avatimiz, ko'rishimiz, sözleşimiz, qanday bir qurilma shakllantirimiz, Sharq Turkistonning mustaqillik harakati xalqaro sahnaga qanday chiqadi, buning siyosiy tili qanday bo'ladi,
tashqi siyosatki doktrina qanday bo'ladi, buning hammasini so'zlashimiz qarindoshlar oldimizda. Shunga hozir barliq dunyo Uyg'ur qurultiyi bo'lsin yoki bo'lmasa uning har qaysi davlatlardagi o'zidan boshqa xil gaqiq odamni tep chiqarib o'tilgan ko'tarmichi to'plaridagi ko'tarmichilarning gaplariga ha deb qo'yib nimamizga imzorimizga markazlashaylik. Inshaalloh yana bir bu minishda inshaalloh balkim yana bir 15-20 kungacha biz nimaga yetishimiz, nimaga 10 ming degan chekka. Onun da işip kestik yaxşı, 20 ming olsak yaxşı. Şunun üçün qarindoshlar, Sharq Turkistonliklarning o'zining ovozini chiqarish uchun oldimizdagi bu monopolchi bu tashkilotni biroz so'lg'i ishtirib qo'yib turib, xalqaro sahnada, xalqaroning yo'lida bir o'ng tarafning yo'lini echish uchun bu nimaga bizning ehtiyojimiz bor qarindoshlar. Shunga buni qila oladiganimizga ishonamiz. Barliq gap so'z onun bundaq nesti, bununki bundaq diye hatta şahsen bana yoki hazır Dijatro Ruqiya xonimlarmi qo'shildi. Hele yağan hesaplar bilan rasmlarni kirishtirib, bunda haqoratli so'zlarni qilib, rasmlarni chiqarib atgan yana bir nima qilayotganlarga hali deb qo'yib ishinglarni qilinglar. Mushu imzo ishini qilaylik, mushunga markaziy shaylik. Chunki o yağan hesaplarının təqdim tolisi Dünya Uyğur Qurultayının muavin reis dərəcəlik adamlarının yağan hesapları işgəlligini biz bayqıdıq. Şuna onu bir günü içip köstüb qoyumuz, özləri rəsva oldu. Şuna qarindoshlar, həmmimiz ulaş müşəyə mərkəzi şeyli və bunu təşviq qılıbatqan, sözləvatqan, ikrarlarda sözləvatqan abay deginimdək biz kütken yerden kemigen ama biz bek kütmegen yerden bunu alaydı kegen kollaşlara alaydı teşekkürümüzü bildirimiz ve Allah emanlardan razı olsun qarindoshlar. Hem işini bir chetga qarib qo'yib turib, şu ishki Dünya Uyg'ur Qurultiyi yakuning ko'tarmichilarning qilayotgan narsalarning hammasiga pisand qilmay turib, mush imzo ishimizga bütün zihnimizi bereylik qarindoshlar. Qancha tez tugutib etsak shuncha yaxshi. Bu tugagandan keyin ondan keyin Sharq Turkistonliklarning haqiqiy 2004-yilda chiqib yo'qitib etilgan, burmilib etilgan heliqi masalani maydonga ko'tarib chiqamiz. Ondan keyin Sharq Turkiston yoshlar qurultiyi bo'lsin yoki mushu bizga imzo logosini bergan va o'nga keldik. Biz bilmağımız davatqan təşkilatlara mening deydigan azraq gepim var. Qarindoshlar, bizning bu muaciratdagi bu davada deb turay. Bu davada mındaq bir məsələ var. Davamlıq yeni bir təşkilat quruldu. Diqqət qilsanglar 2018-19'da təşkilatlar quruldu. Onki 4-5 aydaki yo'qab ketdi. Yani her qitim bir xalqqa bir ümit bergandek bir dolqindek bir narsani paydo qiladi, xalq ma'lum nim qilam kedislar yo'qab ketadi, ümidsizlantiradi. Aşında chiqib, yana yo'qab ketib, chiqib, yana yo'qab ketib, ümidsizlantirib xalqning taqdim tolisi bu vatan meselesiga qiziqmaydigan Allah'a kelib ketgandi. Bu yillar burunlam aşında bo'lib ketgan. Shunga bu qitim Sharq Turkiston yoshlar qurultiyi bo'lsin, yoki biz bilan birga minayotgan tashkilotlar bo'lsin, shuni unutmanglar ki xalqimizni, bu 10 ming imzoni bergan xalqimizni ümidsizlantirishga endi bizning haqqimiz yo'q. Buni hammamiz unutmaylik. Shuning uchun bu qitim agar bu xalqni ümidsizlantiradigan bo'lsak, u vaqtida u Dünya Uyg'ur Qurultiyining nimada avtonomiya degani bilan o'xshash bizmi xalqning oldida sharmanda bo'lib ketishimiz kerak bo'ladi. Shuning uchun bu qitim Sharq Turkistonning shu masalasini ko'tarib chiqimiz qaytadan bizga mustaqillik kerak. Bu xalq avtonomiya olmaydi. Bu xalq indigenous people emas degan. O indigenous people deganni qandaq qaysi yuzi bilan qo'llayotdi bular endi odam yani ko'tarmichilik siyirlik narsakanchu shu men mancha yillik Uyg'urning avlodi, mancha yillik madaniyat, kultur va millatning avlodi deganlimi yana ko'tarmichilikka kelganda indigenous bo'lishni qo'llay oladi ekan, uni maqtay oladi ekan. Amal yo'q. Ammo bunga qarshi turgan yoki bu xato degan qarindoshlar bu xalqni ham ümidsizlantirmaymiz. Unda haqqimiz yo'q. Shunga
Aldığımızda inşallah müş imzalar 5 mingdan işe başlagandan başlap biz söhbetlerini başlaymiz. Biraz aşı 10 ming imzanı bergen halkımızını, vatanda izleyotgan halkımızını oylap, vatanni bir devletni oylagan asasda devletçilik zihniyeti bilen yığınlarga, yıkılışıdığınlarga ve yığınlar katnaşıdığınlarga işinime. Şuna inşallah müş imza meselesi tüygendikin hazırmış imza meselesiga küçülteyli. Andaki bu tüygendikin inşallah söhbetlerini başlayımız ve halkımız muşu bolup mu muşu 10 ming imzanı atkan, imzanı koygan ve muşu imzanı yığışqa her qaysı devletlerde koçumu koça, öymü öy iş kurup bunu düşendirip atkan aşı qeyrindaşlarımızga 100 kiloligidek bir narsa kurulmini kurup çıkımız dep işinime. Şuna qeyrindaşlar hemmanlarga rahmet. Bugün muşinçilik bolsun. Yana aldığımızda muş imza iş doğruluk yoki başka meseleler doğruluk. Eğer Ahmetcan Pidai efendim bile aldın orallaştırıp programlarını qilmay, bunda ciddi yoki qisqa video talab qilgan masalalar bo'lib qolsa, mushtaq nahmaydan taqtish qilmay qeyrindaşlar. Hemmanlarga rahmet, hemmanlar Allohga emanet. Bo'pmi Qozog'istondagi qeyrindaşlar, hemmanlar Allohga emanet. Bizning duolarimiz sizlar bilan har vaqt birga. Hemmanlarga rahmet qeyrindaşlar.